Xayrli ish topsang-chi, yuraverasanmi shunaqa? Bugun hamma bir xil yo'lni tanlayapti, lekin hayot boshqacha. Bu ishlarni sun'iy intellekt ham takrorlay olmaydi. Imkoniyat chegarani bilmaydi. Kelajak texnologiyada. Lekin insoniylik tafakkur va mehrli qo'llar bilan qadrlanadi. An'anaviy hunarlar endi yangi darajada. Bu yerda sen o'z yo'lingni topasan. Kasblar festivali 5-may kirish barcha uchun. Bu yerda sen borishim kerakmi? Zarar qilmaydi? Birga boramiz. Maxsus pavilyonlar, texnikumdan takliflar, networking, mahorat darslari, haqiqiy imkoniyatlar, haqiqiy kasblar yarmarkasi. Keling, kasbingizni tanlang va hayotingizni yangilang. 5-may kuni Alpomish Muz saroyida ko'rishguncha.